Man G'ijduvondanman, ismim Muhabbat. Bir tonishimga mana Global Trade mahsulotlarini, bittalasi Perfecta, Smart, keyin гель, женский gellarni berib, judayam zo'r natija oldim. 10 yildan beri bir farzandlik bo'lib, 10 yildan beri farzandi yo'q edi. Mana shuni olib, natija zo'r bo'lib, farzandlik bo'ldi. Yana bir mijozimga xuddi shunday ahvol bo'ldi, uni farzandi yo'q edi. U ham xuddi shunday shu mahsulotlarni ichib, farzandlik bo'ldi ikkinchi anavi. Ikkinchi tanishingiz necha yil bo'lgan endi? Ikkinchi tanishim yoshi 30 yoshga edi, birinchi tanishimga yoshi 37 yoshga edi. Mana biri olib natija ko'rgandan keyin ikkinchisi ham olib, u ham natija ko'rdi. Lekin birinchi bu natijalarim mana shu женский geldan, mana Perfecta, Vitalixdan и Smartda mana shu natija zo'r bo'ldi.